Şairim Muhammed Yusuf, 1954 yıl, 26 aprelde Andijon viloyati, Marhamat tumani, Qovunchi qishlog'ida, oddiy dehqon oilasida dunyoga keldi. Otam akamdan, onajon bo'lgan, O'zbekiston jonim to'shay soyangga, sendek mehribon yo'q, seningdek ko'rkam, rimni achishmasman, dedi boyangga. Şodon gülüm gül okyan sen, çiçek okyan izimge, nolon külüm yuparken sen, yüzün basıp yüzümge, singlim deyme. Onam deyme, hamdardı ham onam deyme. Oftobdan ham özüm mehri, ilgim Xalqimizning sevimli shoiri Muhammad Yusuf 1954 yil 26 aprel kuni Andijon viloyati Marhamat tumani Qovunchi qishlog'ida tavallud topgan. U Yusuf ota va enaxon ayalarining ikki o'g'il, uch qiz farzandlari ichida erkak dilbandi bo'lib ulg'aygan. Noyob iste'dod sohibi bo'lmish Muhammad Yusuf bolalik chog'larida sho'x yigit bo'lib, yuragida muhabbat tomirlarida oqayotgan qonning jo'shqinligi uning she'rlarida yoqqon namoyon bo'ladi. Muhammad Yusuf garchi oddiy dehqon oilasida dunyoga kelgan bo'lsa-da, o'qish va ishlarda katta muvaffaqiyatlarga erishadi. 1973 yil o'rta maktabni a'lo baholarga tugatib, Reshetov nomidagi rus tili va adabiyoti institutiga o'qishga kiradi. Bo'lsam, janozamni bulbul o'qsin. Qo'yib o'tgan umrim sharhini aytsin. Bardoshim haqida ashor to'qsin. Mendan norozilar fikridan qaytsin. O'lsam, janozamni bulbul o'qsin. Haytolmay qolganim desin Allohga. Salovatlar aytsin to'plab bor kuchin. Bilmagan bilganim desin Allohga. Olsam, olov tanim muz bilan yuving, toki kafanlarim ketmasin kuyib. Yuvgach, yuragimga parcha muz qo'ying, boray huzuriga ozgina sovib. Olsam, kafanimni bulutdan qiling, yomg'irga aylansin yonsam qabrda. Qabrimni qaytsangiz, sal kengroq oling, gunohkor bandagi tor go'r jabrda. Olsam, chinor eking qabrim boshiga, toki soyasida tilovat o'qing, cho'milib yashadim ko'zim yoshiga, yig'lamang, siz faqat salovat o'qing. Kichkina yasating qabr toshimni, Qur'on oyatlarini yozdiring o'yib, yozmang qabr toshga umrim yoshimni, men safarga ketdim, chorig'im kiyib. O'lsam, oyoq tomon, o'ng tomonimga, to'rt kishi zig'irlik kursi yasating. Sog'inib kelsangiz ixlosni o'qing, qabrimni gul emas, Qur'on desasin. Biz baxtli bo'lamiz. O'ng tarafdan keling. Oyoq tarafdan. Toki ko'rsin sizni ochiq ko'zlarim. Kutmadan qarqsham ko'kka oy chiqqan, faqat yig'lamagin gunohim ne deb, aybing faqat seni onang chiroyli chiqqan. Biling kutaman, chunki siz deb o'tdim o'zimdan kechib. Yuqlamay qo'ysangiz zardob yutaman. Yotaman go'rda ham ko'z yoshim ichib. Olsam, umrim sharhin nabiralarga yashirmay, o'chirmay borini so'zlang. Intiq kutganimni ularni hamda yonib o'tgan ko'nglim zorini so'zlang. Olsam, she'rlarimni avaylab asrang. Imkonini topib topshiring elga. Bilaman, el o'qir sog'inib sevib. O'tar yozganlarim qo'llardan qo'lga. Bo'lsam, ahil bo'ling, mehribon bo'ling.
Mendan nima qolar? Ikki misra she'r. Ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der? Men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, lola jonim, lola qizmaldoq. Men ketgach yomondan yiroq bo'l ohu. Chunki sen chiroyli ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u. Yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turgandek ogoh, lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Uyda yotibman u sezib turibman. Ko'kda ketayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan hasta shoiriga vido aytishib. Bor, men uchun ham ularga qo'lqoq. Lola, lola jonim, lola qizg'aldoq. Ularni men yana ko'ramanmi? Ayvondan odamdek kuzata olmadim. Kuz to'ylar boshlandi, yuragim pora. Bitta qizimni ham uzata olmadim. Yetti yanga yig'ilib bitta ona bo'lolmas. Ona tirik eshikka g'urbat yaqin yo'l olmas. Mening esa bag'rim qon, vayronaman onajon. Garchi biz yosh bor edik, siz bor biz ham zo'r edik. Bir mayizni besh o'g'il teng bo'lishib yer edik. Gar talashsak haq so'zni onam aytsin der edik. Tushmi endi bu zamon, hayronaman onajon. O'lsan o'zi o'lar, so'zi o'lmaydi. Hamisha barhayot nasl shoirlar. Haqiqiy shoirning qabri bo'lmaydi, yurakka ko'milar asl shoirlar. O'zi ta'kidlaganidek, sevimli shoirim Muhammad Yusuf ana shunday o'zbek xalqining qalbiga, yuragiga ko'milgan asl shoir. Biz uni ayollarini totirik ekanmiz, dilbey qo'shiq qilib kuylaymiz. Navolarda, dillarda, hamisha tillarda doston qilamiz va unga o'rnak farzand bo'lishga hamisha intilamiz. Biz uni aslo unutmaymiz. Ostonadan tuzatib qoldi. Qaytishingiz kutaman deya qo'llarni uzatib qoldi. Seni o'ylab-o'ylab qo'ymayman, lekin sevasan bilmayman. Shuni bilsang jonim bilmayman, o'zga. Ajamo shularga buna sizlar ham buna kesadigan bo'lsalar. Let us move.